Muhammed Ratibi Nablusi rahmetullahi aleyh hazretleri eterler ki bir gün beni kabulümge bir yaş yigit geldi. Kirip Salam Ali'den son menge şimdi müracaat kıldı. Tahsir beni ata anam büyürü yaptılar ayalımı talak kılıçlikke. Ata anam büyürü yaptı. Sebebi ayalım atamge yakmasakken. Atam ayolini talog'ini berasan, javobini berasan. Bermasang javobini men sendan rozi bo'lmayman deyapti. Shunga nima qilay? Ota-onani amri vojib ekan, itoat qilishga Xudo buyurgan ekan. Shu ota-onamni gapiga kirib, shu tinch oilamni buzaymi, farzandlarimni yetim qilaymi yoki ota-onamni gapiga kirmasdan, ya'ni taloq qilgin degan gapini olmasdan ayolim bilan yashayveraymi deb shu savolni qildi deydilar. Shunda men undan so'radim, ayoling bilan munosabating qanaqa deb so'radim. Shunda u aytdiki, ayolim bilan munosabatimiz yaxshi, bir-birimizni yaxshi tushunamiz. Shunda men so'radimki, ayoling o'zi qanaqangi ayol? Shunda u javob berdiki, diyonatlik, taqvolik, menga itoatlik ayol. Men unga aytdimki, unday bo'ladigan bo'lsa ayolingni talog'ini bermagin, javobini berma, ayoling bilan yashagin dedim. Shunda u aytdiki, tahsir, ayolingni javobini bermagin deyapsiz. Vaholanki Umar roziyallohu anhu dek zot ham o'g'illariga buyurgan ekanlar u xotinini taloq qilishlikka va o'g'illari Umar roziyallohu anhu ni gaplariga kirib xotinini talog'ini bergan ekan-ku, nima uchun menga endi javobini bermagin deyapsiz dedi. Shunda men aytdimki, agar otang Umar roziyallohu anhu daqangi taqvolik bo'lsa, Umar roziyallohu anhu daqangi adolatlik bo'ladigan bo'lsa, mayli javobini bergin dedim. O'z-o'zidan u ma'lum Umar roziyallohu anhu dek zotlar qayoqdayu, siz bilan biz qayoqda. U zotlarda qangi taqvo, u zotlarda qangi parhezgorlik siz bilan bizda yo'q. Umar roziyallohu anhu o'g'illariga xotinini taloq qilishga buyurganliklarining sababi u zot bilganlarki, shu xotinni taloq qilishlikda o'g'illari uchun bir diniy maslahat bor, foyda bor. Diyonatiga, diniga, shariat tarafidan unga foyda borligi uchun buyurganlar. Shuning uchun u o'g'illari ham tushunganligi uchun javobini bergan. Ammo dedilar, bugungi kunda bizi otalarimiz yoki ba'zi bir onalarimiz nafsi uchun quda tarafdan yaxshi dasturxonlar kelmayapti, ota-onang yo'qlamayapti, mana bu mebellarni boshqalarni arzonini qilgan deb nafsi uchun yoqtirmasdan o'g'illarga buyuryaptiki, xotiningni javobini berasan deb. Vaholanki kim bir er va xotinni o'rtasini ajratishga harakat qilsa, er xotinni o'rtasini ajratishga harakat qilsa, Alloh u bilan jannatni o'rtasini uzoqlashtiradi degan ma'noda shunaqangi ulug'larimiz gaplari ham bor ekan. Shuning uchun endi o'rnak bo'lishdi o'rniga, oilada erni, xotinni vazifasini tushuntirib, sabrga, toqatga, bardoshga, bir-birini tushunishlikka chorlab, nasihat qiladigan ota-onalar bugun farzandlariga taloq qilasan, unaqangi qilmasang men sendan rozi emasman, oq qilaman deyapti. Albatta bu ishlar noto'g'ri, shariatimizga zid bo'lgan ishlar.